Korrupsiyaga qarshi kurashish barobarida katta e'tibor qaratilayotgan yo'nalishlardan yana biri bu chekka hududlarni obod qilish, ularning infratuzilmasini yanada yaxshilash va bu orqali aholiga yaxshi sharoit yaratib berish masalasidir. Obod qishloq dasturi doirasida bugungi kunda mamlakatimizning eng chekka hududlaridan biri Samarqand viloyati Qo'shrabot tumani Jo'sh qishlog'ida katta ishlar amalga oshirilmoqda. Va qishloq bugun butunlay o'zgacha qiyofa kasb etmoqda. Samarqand viloyatining Jo'sh qishlog'i yaqin kelajakda uni shaharcha deb atash mumkin. Mahalla fuqarolar yig'ini va uning tarkibidagi 48 ta qishloqning 3396 ta xonadoni, 2953 ta ijtimoiy soha obyektlari yangicha qiyofa kasb etyapti. Yaqin-yaqingacha loy suvoq devorlar, chang tuproq ko'chalardan iborat qishloqning ko'z ochib yumguncha zamonaviy ko'rinishga kelayotgani bu chindan ham ezgulik mo'jizasi bo'ldi. Jo'shliklar bugun ana shunday mo'jizalarga qiyos yangilanishlar ichida yashayapti. Nurotaning asosiy yo'li bilan Jo'sh ota mahallasini bog'lovchi ko'prik yaroqsizligi ancha vaqtdan beri odamlarni qiynab kelayotgan bo'lgan. Ayniqsa seryog'in, qishli qirovli kunlarda ta'mirtalab aholidagi ko'prikdan o'tishning o'zi bo'lmasdi. Aholining qariyb 45% shu ko'prikdan foydalangan. Obod qishloq dasturi asosida mazkur ko'prik 6 metrdan 10 metrga kengaytirilib ta'mirlanmoqda. Jo'sh qishlog'i ahli ham zamonaviy turar joylarda istiqomat qilishni istaydi. Namunaviy loyihalar asosida 2 sotixli 3 xonali 10 ta uy, ya'ni 75 ta imtiyozli kredit asosida arzon uy joylar bunyod etilyapti. 20-25 yil oldin bitta maktabgacha tarbiya muassasasi bor edi. Hozir shu yilni o'zida hozir shu obod qishloqda 3 tasi qurib bitkazilyapti. Bu katta ish bo'lyapti, juda katta. Bu obod qishloq dasturiga juda kerak edi. Xalqimiz mana ko'rganday mana buni bu binolar yo'q edi. Xalqimizning hayoti yanada farovon bo'lyapti. Mana shu uylarda issiq suv, sovuq suv hammasi kiritilyapti. Xuddi shunday alohida o'zlarini hammomlari ichkarida hammasi barcha sharoitlari bilan qilinib berilyapti. Jo'sh ota jami masjidi 6 asrlik tarixga ega. Birmuncha ta'mirtalab ahvolga kelib qolgan masjid binosini ham obod qishloq dasturi chetlab o'tmadi. Yillar davomida yaroqsiz holga kelib qolgan Jo'sh dehqon bozori ham zamonaviy bozor bo'ladi. Sotuvchi va xaridorlar uchun qulayliklar yaratilmoqda. Dastur doirasida quvvati past transformatorlar quvvati balandiga almashtirilib, elektr uzatish liniyasi uchun sim tayanchlargacha yangilandi. Suv inshooti qurildi, piyodalar o'tish yo'laklari barpo etildi, ko'chalar asfaltlandi. Manzarali daraxtlar ekilib, Jo'shning qiyofasi butunlay o'zgaryapti. Katta rahmat prezidentimizga, viloyat hokimiga, mana shu ishlarga boshqarish bo'lib, shuncha ishlar o'zi bo'lmaydi bu. Har zamon chiqib, bir qaraymiz, albatta, ko'nglimiz yorishib ketadi-ku bunaqasini ko'rgandan keyin, juda boshqacha bo'lib ketadi. Uzoq yillar davomida faqat chorvachilik, lalmi yerlarda dehqonchilik qilib kelgan jo'shliklar ham bugun o'z biznesiga ega. 200 nafarga yaqin tadbirkorlikni boshlamoqchi bo'lgan fuqaroga 3 milliard so'mdan ortiq mablag' ajratildi. Aytgancha, Jo'sh ota mahallasida tikuvchilik sexi ishga tushirilib, ishsiz xotin-qizlar ish bilan ta'minlandi. Mana shu seximizda 150 nafar ayollarimiz ish bilan ta'minlanadi. Biz obod qishloq dasturi boshlangan vaqtni o'zidayoq, boshidayoq 9 ta mahalla qoshidagi ishsiz ayollarni ro'yxatlarini shakllantirib chiqdik. 625 million so'm bizga kredit ajratildi. Biz mana shu kreditlar asosida ayollarimiz ish bilan ta'minlayapmiz. Chorvachilik, parrandachilik, issiqxonalar ochish, go'zallik saloni ochish, pazandachilik bo'yicha biz ularga kreditlar ajratib beryapmiz. Endi jo'shliklarning zamonaviy istirohat bog'i ham bo'ladi. Ko'pdan beri orzu bo'lgan bog'da turli attraksionlar, favora, amfiteatr, sport maydoni va boshqa inshootlar qurilishi avjida. Hozir Jo'shda yashayotganlarning qay bir bilan gaplashmang, qishloqdagi o'zgarishlar ularning kayfiyatiga ko'chganini ko'rasiz. Hayotdan roziligi sezilib turadi. Aslida mamlakatimiz rahbarining obod qishloq dasturi bilan bog'liq ezgu g'oyasidan ko'zlangan maqsad ham shu edi. Mo'tabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Qo'shrabot tumanidan tayyorlandi.